O'zbekiston milliy terma jamoasining yana bir futbolchisi uchun Osiyo Kubogi tugadimi? Odil Hamrobekov. Avstraliya bilan oldingi natijalar qog'ozda qolgan. Keyingi bosqichda raqib kim bo'lishining farqi yo'q. Assalomu alaykum, millionlar o'yini ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadri baland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim. Har biringizni obunangiz, izohlaringiz va bosgan likelaringiz tufayli biz bundan-da ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan bizni qo'llab-quvvatlab, bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Avstraliyaga qarshi uchrashuv oldidan tashkil etilgan matbuot anjumanida O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanes shogirdlari Sherzod Nasrullayev bo'lajak bahsni o'tkazib yuborishini aytdi. Murabbiy buning sababini aytmadi. Sports.uz sayti futbolchining salomatligi borasida uning o'zidan ma'lumot oldi. Nasrullayevning bildirishicha, u Dubaydagi yig'in chog'ida belni shamollatib olgan. Qatardagi Osiyo Kubogi uchrashuvida og'riq bilan maydonga tushgan. Bu bois Sherzodning belidagi og'riq jiddiyroq bezovta qilgani bois Hindiston bilan o'yinda o'zini almashtirishni murabbiydan so'ragan. Shuning uchun himoyachi Avstraliyaga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuboradi. Uning hozircha qachon maydonga qaytishi so'roq ostida, eslatib o'tamiz. Undan avvalroq Eldor Shomurodov, Husniddin Aliqulov, Hojiakbar Alijonov jarohat olgandi. Odil Hamrobekov: Avstraliya bilan oldingi natijalar qog'ozda qolgan. Keyingi bosqichda kim raqib bo'lishining farqi yo'q. O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogi 3-chi turida Avstraliya bilan kuch sinashadi. Bugun uchrashuv oldidan jamoalar bosh murabbiy o'rtasida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda terma jamoamiz yetakchilaridan biri Odil Hamrobekov ishtirok etdi. Musobaqa yuqori saviyada kutilmagan natijalar va qiziqarli o'yinlar bilan o'tmoqda. Bizni ertaga ajoyib uchrashuv kutib turibdi. Jamoaning kayfiyati yaxshi. Avvalgi o'yindagi g'alaba bunga yanada turtki bo'ldi. Avstraliyaga gol ura olmaganimiz bu statistika xolos. U qog'ozda qoladi. Bunday natijaning qachondir oxiri bor. Biz ananaga chek qo'yishga harakat qilamiz. Bunday musobaqaga kelishdan oldin har qanday jamoa o'z oldiga maqsad qo'yadi. Hozirgi zamonaviy futbolda tasodifiy natijalarni ko'rib turibmiz. Oddiy jamoalar yetakchilariga qarshilik ko'rsatishi mumkin. O'yinga keladigan bo'lsak, durang yoki g'alaba qilsak, u yoki bu jamoaga tushamiz deb o'ylab o'tirishimizga maydonda vaqt yo'q. Raqib kim bo'lishining farqi yo'q. U xoh Avstraliya bo'lsin, xoh Saudiya Arabistoni, dedi Odilbek Hamrobekov. Aziz futbol muxlislari, sizning vakillarimiz Avstraliyani yuta oladimi? Yangiliklarimiz sizga manzur keldimi? Agar sizda zarracha manfaat bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga juda ham katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.